Kupa Bayramı'nı kutlamamız. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Siz UzReport va telekanalda jonli efirni tomosha qilyapmiz. Bugun yozning 2-chi kuni va 2-chi iyun sanasida, yakshanba bo'lishiga qaramasdan, Xorazmning yuragi Xiva shahrida, demak, juda bir katta tadbirlar o'tkazilmoqda. Ular qatorida Pahlavon Mahmud xotirasiga bag'ishlangan Strongman Games bo'yicha Islom xalqaro tashkiloti ochiq chempionati bo'lib o'tyapti va biz musobaqalarning 2-chi yarmiga yetib kelishga ulgurdik. Kuni kecha, demak, 5-ta bosqich, 4-ta bosqichda, demak, pahlavonlarimiz kuch sinashdi. Bular haqida yana efir davomida sizlarga aytib o'taman. Hozirda esa musobaqa boshlanib ulgurgan va sizni ko'p ushlab turmaymanda. Mana shu musobaqani birgalikda kuzatib boramiz va qo'shimcha ma'lumotlarni ham sizga taqdim etaman. Ketdik. Demak, do'stlar, hozirda Xiva, ya'ni Ichan qalada ichkarisida joylashgan amfiteatr hududida musobaqaning navbatdagi bosqichi bo'lib o'tyapti. Bu bosqichda, demak, pahlavonlar har biri 200 kilogramdan bo'lgan ikkita katta ustunni, Xiva ustunlarini zanjirni ushlagan holda, ya'ni qo'yib yubormasliklari kerak va bu mashqni kim ko'proq ushlab turib bajarsa, o'sha g'olibga aylanadi. Hozirda sahnada, demak, ozarbayjonlik sportchi, ya'ni yana bir narsani ta'kidlab o'tish kerakki, hozirgi bahslarda aynan chaqirilayotgan sportchilar eng past ochkolar yig'ishgan atletlarni birinchi bo'lib bahsni o'sha boshlashga taklif qilishdi. Birinchi bo'lib Qozog'iston vakili 52 soniya bilan musobaqani yakunlagan bo'lsa, mana hozir ozarbayjonlik pahlavon 1 daqiqa 18 soniya bilan undan ko'ra yaxshiroq natija qayd etdi. Ha, bugungi bahslarda O'zbekiston nomidan ham pahlavon ishtirok etyapti. Navruz Arabovni taklif etishdi qo'shni Tojikiston vakili. U ham o'zini yomon ko'rsatmadi. Yana bir bor ta'kidlab o'tish kerak, kuni kecha mana shu musobaqalar boshlangandi va birinchi bellashuvda, demak, to'sinlar tashish musobaqasi, ya'ni 20 metrga avvaliga 70 kilogram va qaytishda 90 kilogramlik Xiva ustunlari belgilangan masofaga tashildi. Shundan so'ng esa shtanga, ya'ni og'ir atletikaga oid bo'lgan mashqlar hozir biroz xatoga yo'l qo'ydi. Albatta, bu yerda nafaqat kuch, balki texnikaga ham alohida e'tibor qaratish lozim va Navruz hozir yana bir bor mana shu mashqni bajarib ko'radi. Unga imkon yo'q, imkon berilmaydi. Imkon berilmas ekan, bitta xato va mashq mana shu tariqa yakunlandi. Menimcha biroz shoshib qoldi Akbarov. Birozgina o'sha boshlovchi aytib o'tayotgandek, texnikada xatoga yo'l qo'ydi. Demak, ikkinchi bosqichda polvonlar shtanga yerdan uzish mashqini bajarishdi. Unda 250 kilogramdan boshlangan toshlar 350 kilogramgacha bordi va o'tgan yilgi va undan oldingi musobaqalarda g'olibga aylangan Rizo yana bu turnirda favorit ekanligini isbotlab berdi va hozircha u barcha bosqichlarni hisobga olganda umumiy natijalarda oldinda boryapti. Hozir esa pokistonlik yana bir pahlavon muxlislar qarshisida mana shu ustunlarni ushlab turish mashqini bajaradi. Ko'ramiz. Muhammad Nur Pokiston vakili. Qayd etish kerak, ushbu musobaqalar 2019 yili ilk bor o'tkazilgan va mazkur chempionat esa 4-chi xalqaro turnir hisoblanadi. Vaqt ketdi. Omad tilaymiz pokistonlik sportchiga. Hozircha uning yuzida xotirjamlik, sovuqqonlikni ko'rishimiz mumkin. Muxlislardan olqishlarini so'radi. Shunga yarasha muxlislar ham unga javob qaytarishyapti. Bemalol ushlab turibdi, ko'rib turibsiz.
qolish kerak. Mana shunday vaziyatdan foydalanib albatta turnir tashkilotchilarini ham eslab o'taylik. O'zbekiston Respublikasi Ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish vazirligi, Turizm qo'mitasi, Xalqaro astronomiya federatsiyasi, Xorazm viloyati hokimligi va boshqa tashkilotlar hamkorligida tashkil etilgan bu yilgi turnirda dunyoning 15 dan ortiq mamlakatlari, xususan Buyuk Britaniya, Bahrayn, Chexiya, Avstraliya, Latviya, Litva, Pokiston, Yangi Zelandiya, Turkiya, Hindiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va albatta O'zbekistondan tashrif buyurgan pahlavonlar o'zaro bahslashishmoqda. E'tiborli jihati, musobaqaga aynan Islom xalqaro tashkiloti mamlakatlaridan ham kuchli polvonlar tashrif buyurishgan. Ushbu xalqaro musobaqa sport turizm sohasida xalqaro hamkorlikni kengaytirish, tashqi va ichki bozorlarda O'zbekistonning turistik salohiyati va imkoniyatlarini targ'ib qilish, mamlakatimiz yoshlarini albatta sportga bo'lgan qiziqishlarini rag'batlantirish maqsadida tashkil etilgan. Yakish Katoch keyingi ishtirokchi. Hindistonlik Yatish Katoch ko'ramiz. Bundan avvalgi atletimiz ham yomon natija qayd etmadi, lekin hali oldinda bizni juda ham kuchli pahlavonlar kutishyapti. Albatta reytingga qarab navbatma-navbat chiqib kelaverishadi ular. Referi start berdi va biroz shamol xalaqit bergandek bo'ldi sportchimizga. Demak, e'tiroz bor. Katochdan qandaydir texnik xatolikni hisobga olishni so'rayapti, lekin referi menimcha rad etdi bu taklifni va qimmatli ochkolar yo'qotildi. Do'stlar, nega aynan turizmni rivojlantirish bu yerda ko'zlangan degan savol bor. Albatta, kechagi bahslarning kunning 2 yarmida biz Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida joylashgan Aqcha bo'yi, ya'ni 50 qal'a tumani Aqcha bo'yi, Aqcha ko'l bo'yiga bordik va u yerda pahlavonlarimiz qayiq tortish mashqini bajarishdi va shundan so'ng 16, 18, 20 va 25 kilogram bo'lgan qoplarni 4,5 metr balandlikdan o'tkazish musobaqasida ham ishtirok etishdi. Bugun esa Xiva yana mana shu musobaqalarga mezbonlik qilmoqda. Rongo Kin bu musobaqada 2 bor ishtirok etyapti. O'tgan galgi turnirda favoritlar qatorida borgan, musobaqa so'ngiga qadar, oxiriga qadar bellashgan bor kuchi bilan, ammo bilasiz, o'shanda eronlik Rizo baribir birinchi o'rinni qo'lga kiritgan edi. Ko'ramiz. O'ziga xos liboslarda chiqib keldi Rongo bu safar. Aynan markazni ushlab olish bu yerda muhim. Bu esa texnikaga bog'liq. Ketdi vaqt, Rongo Kin hozircha ushlab turibdi. Yangi Zelandiya vakili 10 soniya o'tib bo'ldi. Ko'zlarini yumib olgan muxlislar uni qo'llab-quvvatlab turishdi alohida, chunki u Rongoning o'zi qandaydir yoqimtoyiga aylanib ulgurgan. Mana shu Strongman Games o'yinlarida u shoular ko'rsatishni yaxshi ko'radi, muxlislar uchun ishlab beradi. Eshitishingiz mumkin va bo'ldi. U qadar ko'p ishlab tura olmadi, lekin yomon emas menimcha natija. 1 daqiqaga bormadi-ku, lekin shunga yaqin soniyalar bo'ldi chamamda. Hozir eshitamiz referilarning qayd etgan natijasini. 52. Demak, 52 soniya natija bilan Rongo o'z ishtirokini yakunlayapti. Hozircha 1 daqiqayu 18 soniya yaxshi natija bo'lib turibdi. Ana shunaqa. Latviyalik bo'yi, ya'ni
bu jihatdan raqiblariga qaraganda biroz kichikroq bo'lgan baqlavonlardan, lekin juda ko'p mashqlarda aynan texnika evaziga u o'z mahoratini ko'rsatib yaxshi natijalar qayd etyapti. Ko'raylikchi, bu safar u qanday ishtirokini yakunlaydi. Vaqt ketdi. Maris Krivelis, Latviya. Ushlab turibdi, xotirjam ko'rinishidan. Lekin uning ichidan, xayolidan nimalar o'tayotgani faqatgina unga ayon. O'tib soniya o'tib bo'ldi. Aytganimdek, insonning jismati muhim emas, uning irodasi va aynan qaysi muskulni eng ko'p kuchaytiradi. 50 soniya, 1 daqiqaga yaqinlashmoqda hozir latviyalik pahlavon. Demak, biz hozircha yetakchilikni o'z qo'liga olishi mumkin bo'lgan pahlavonni ko'rib turibmiz siz bilan birgalikda. 1 daqiqadan oshdi. 70 soniya. Demak, eng yaxshi natijani qayd etib ulgurdi ushbu musobaqadagi. Va bo'ldi, tugadi. Xo'sh. Latviyalik Maris hozircha yetakchilikni o'z qo'liga oldi, lekin oldinda hali pahlavonlar bor, xususan o'zbekistonlik Sherzod Gaynazarov ham ushbu turnirda yomon ishtirok etmayapti. Har holda birinchi musobaqa uchun u yaxshi natijalarni qayd etib boryapti. Do'stlar, bugungi bellashuvlarda, ya'ni 6-chi bosqichda Xiva o'sha ota darvoza deb ataluvchi lokatsiyada yana bir musobaqa bo'lib o'tdi. Unda Orol dengizi langarini tortish mashqida o'z mahoratlarini ko'rsatishdi. Polvonlar 250 kilogrammlik langarni 20 metrga, ya'ni kim tezroq olib borish musobaqasida Sherzod Gaynazarov ham juda yaxshi natija qayd etdi. Hozir bizga boshlovchi yaxshi bir ma'lumotni yetkazdi. Demak, hozir mana siz ko'rib turgan ishtirokchi Lukas Svoboda, chexiyalik pahlavonning bugun tavallud ayyomi ekan. Uni albatta tabriklab qo'yamiz va o'z tug'ilgan kuniga yaxshi sovg'a tayyorlayotgan bo'lsa kerak o'zi ham. Bu unga qo'shimcha motivatsiya bo'lishi mumkin. Lukas yoki Chexiya? Lukas Svoboda. Qani ketdik. Referi tayyor, sportchi tayyor va boshlandi. Eng asosiysi balansni ushlab olish bunda va har ikki qo'lga ham teng taqsimlash kuchlarni, gavda esa bir joyda turishi kerak. Agar birozgina siljisi bo'ldi, qarama-qarshi tomon ko'proq tortib ketishi mumkin pastga. 20 Yana bir narsani ta'kidlab o'tish kerak do'stlar, turnir davomida o'tkaziladigan bahs shartlari mahalliy urf-odatlar, ekologiya va atrof muhitni himoya qilish, turizmni rivojlantirish masalalarini keng targ'ib qilish nuqtai nazaridan ishlab chiqilgan. Pahlavonlar jami 7 bosqichda, demak, bellashuvlarni olib borishyapti. Misol uchun hozir Lukas tugatdi, 1 daqiqa bormadi. Hozir Lukas Svobodani butun muxlislar tavallud ayyomi bilan tabriklashyapti. Eshitamiz. Biz ham tabriklab qo'yamiz. Aynan mana shunday yirik musobaqada tavallud ayyomini nishonlash nasib etibdi Lukas Svobodaga. Chexiyalik sportchi. Demak, langar tortish haqida gapirayotganimda aynan o'sha Orol dengizidan keltirilgan langarning o'ziga xos ma'nosi bor.
bilasiz, mintaqadagi eng katta yirik muammolardan biri shu Orol dengizini suvsizlanishi va qurib borishi bo'lyapti. Aynan suvni tejash hamda bir ma'noda turistlarni mana shu xalqaro hamjamiyatni shu muammoga yaxshiroq jalb qilish uchun langarni, ya'ni langar musobaqasi ham bo'lib o'tdi. Demak do'stlar, hozir biz uchun hayajonli daqiqalar, chunki hamyurtimiz Sherzodbek Aynazarov o'zining ishtirokini boshlayapti. Sherzodbek langar tortish musobaqasida 20 soniya natija qayd etib, 3-chi natijani qo'lga kiritdi va o'z imkoniyatlarini yaxshilab oldi. Ko'ramiz, bu musobaqada Sherzodbek qanday ishtirok etar ekan. Aynazarov tayyor. Referi ruxsat bersa bo'ldi, ketdik. Mana endi olqishlarni eshitishimiz mumkin. Albatta, O'zbekiston o'g'loni Strongman Games o'yinlarida birinchi bor ishtirok etayotgan hamyurtimiz. Yigirma soniya ortda qoldi. Qani Sherzod, konsentratsiyani saqlash kerak. Qani Sherzod, ortga chekinish kerak emas. Ushlab turibdi, chidayapti. Biroz joylashuvni o'zgartirgandek bo'ldi. Yaxshi, emotsiyalar orqali baqirgan holatda qo'shimcha kuch olyapti. Bu sportchilarga xos albatta. Ko'plab sport turlarida bunga guvohi bo'lganmiz. Sherzodbek Aynazarov 70 soniyadan o'tdi. Bo'ldi, yaxshi. Menimcha yomon emas. Menimcha yomon natija qayd etmadi Sherzodbek Aynazarov. Muxlislarning qo'llab-quvvatlashi ostida baribir sportchilarga qo'shimcha kuch beriladi. Yana bir bor olqishlaymiz Sherzodbek Aynazarov. Pahlavon Mahmud xotirasiga bashlangan Strongman Games bo'yicha Islom xalqaro tashkiloti ochiq chempionatida ilk bor ishtirok etishiga qaramasdan mana shunday yaxshi natijalarni qayd etib, tengma-teng o'sha dunyoning kuchli pahlavonlari bilan bahs olib bormoqda. Keyingi ishtirokchi Muhammad Takamada from Kirgiziston. Muhammadali Qirg'iziston vakili. Yana bir qo'shni davlat vakili Muhammadali qirg'izistonlik pahlavon. Tomoshabinlarni qo'llovga juda e'tibor beradigan To'xtamatov Muhammadali. U ham langar tortish musobaqasini juda ajoyib yakunladi. Hattoki bizning hamyurtimizdan ham birozgina oldinga o'tib ketganini ko'rdik. Va shunga mos ravishda hozir uning navbati aynan favoritlar qatorida kelyapti. Davom etamiz do'stlar. Demak, har bir 2 kilogramdan bo'lgan xiva ustunlarini ushlab turish sharti davom etyapti. Biz esa qo'llab-quvvatlashda davom etmoqdamiz. Juda ko'p muxlislar tashrif buyurishgan mana shu Xiva, ya'ni Ichanqala ichida joylashgan amfiteatrga. Turistlar ham bor bu yerda, turistlarda ham juda ham qiziqish kattaligini aytib o'tish kerak. Har bir shartdan so'ng, ya'ni bosqichdan so'ng pahlavonlar bilan suratga tushish uchun juda yuzlab insonlar kelishyapti va alohida respekt aytamiz ishtirokchilarga. Ular erinmasdan vaqtlarini ketkazib bo'lsa-da, keyingi bosqichga tayyorgarlik vaqtini ketkazib bo'lsa-da, suratlarga tushib hech kimni xafa qilishmayapti. Albatta, bu o'sha yosh bolalarda deymizmi, endigina o'sib kelayotgan sportchilarda o'ziga yaxshi yarasha motivatsiya uyg'otyapti. Mana shunday pahlavonlarga havas qilib, kelajakda o'sha yuqori natijalarni qayd etadigan mana shu Xivadan, O'zbekistondan sportchilar chiqadi degan umiddamiz. Do'stlar, Muhammad Ali To'xtamatov o'z ishtirokini davom ettiryapti, yomon emas. Hozircha xotirjam, 40 soniyadan o'tdi.
Yaxshi. 70 soniyadan ham o'tdi. Yana ozgina. Va bo'ldi. Muhammad Ali To'xtamatov mana shu tariqa o'z ishtirokini yakunladi. Menimcha Gayna Zarifdan o'tib keta olmadi. 1 daqiqa 17 soniya. Yomon emas. Do'stlar, mana shu tadbirga ko'rib turibsiz, juda ko'p mehmonlar va mutasaddilar, ya'ni tashrif buyurishgan O'zbekiston Respublikasi ekologiya, atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vaziri Aziz Abduhakimov ham mana shu musobaqani, turnirni, nufuzli xalqaro yig'ilishni birgalikda kuzatib boryapti va bundan tashqari ularning yaqinlarida siz ko'rib turibsiz. Demak, Butunjahon Strongman Federatsiyasi raisi Ravshanxon Jo'rayev ham aynan shu yerda mana shu musobaqalarga bosh bo'lgan holda, demak, kuzatib borishyapti. Demak, litvalik sportchini sahnaga taklif etishdi. Va yirik gavdali, juda ham bir o'sha gavda jihatdan u qadar ortiqcha muskullarga ega bo'lmagan litvalik sportchi, demak, taklif qilindi. U ham yaxshi natijalarni qayd etyapti. Modestas Strokus startga tayyor. Albatta, boya ta'kidlaganimizdek, bu yerda texnika juda muhim va qo'llardagi o'sha zanjirlarni yaxshilab ushlab olish, balansni to'g'rilab olish juda ham kerak. Pastga qaragan holda, xotirjamlikni saqlagan holda davom ettiryapti mashqni. Do'stlar, bu oxirgi bosqich emas. Aynan mana shu ustunlarni ushlab turish sharti bajarilgandan so'ng bizni Amir Temur hamda Jaloliddin Mangiberdi qilichlarni ushlab turish musobaqasi start oladi. Qilichlar 14 kilogrammni tashkil etadi. U ham o'ziga xos o'sha bardoshlilik va matonat talab etadigan bosqichdir. Bu yerda aynan kimning kuchi ko'proqligida emas, texnika va kuchni to'g'ri taqsimlashga ko'proq menimcha g'olibik bog'liq bo'lsa ajab emas. 1 daqiqa 10 soniyadan biroz ko'proq vaqt qayd etdi. Va muxlislarga ham Modestas rahmat aytib qo'yapti qo'llab-quvvatlov uchun. 1 daqiqa 13 soniya yomon emas. 1 daqiqadan o'tganini o'zi menimcha hozir pahlavonlarga yaxshi natija desak xato bo'lmaydi. Nega aynan Xiva tanlangan degan savol ham bo'lishi mumkin muxlislarimizda, chunki 4-chi bor aynan mana shu xalqaro musobaqa Xivada, Chanqalada bo'lib o'tyapti asosan. Bunga sabab bor. Xiva shahri, ya'ni bu qadimiy shaharda 13-chi asrda atoqli faylasuf, shoir va polvon sifatida shuhrat qozongan Pahlavon Mahmud tug'ilgan va u Xivaning o'g'loni. Mana shu sababdan ham aynan Xiva ushbu turnirlarga mezbonlik qilib kelmoqda. Bir jihatdan bu yerdagi atmosfera, ko'hna Chanqala, qadimiy bu yerdagi o'sha tarixiy binolar deymizmi? Barchasi o'ziga xos atmosferani berib turibdi. Yana bir kuchli polvonlardan biri Avstraliya vakilini ishtirokini kutib olamiz. Macaulay John Tinker uning to'liq ism sharifi. Umumiy reytingda
kuchli beshlikda boryapti u ham. Ketdi. On soniya ortda qoldi do'stlar. Hozircha ushlab turibdi Makkali. Muxlislar qo'llab-quvvatlab turishibdi. To'g'risini aytsak, qizarib ketdi Makkali. Albatta bu oson ish emas. Aytib o'tdik, ustunlarning har biri 200 kg vazni bor. Va ularni to'g'ri ushlab turish ham o'ziga xos qiyinchilik. Ellik soniya ortda qoldi. Makkali. Va bo'ldi, tugatdi. Makkali Jon Tinkerning chiqishini ham ko'rdik. Sportchilarimiz to'liq kuchini bermayapti, 90% kuchini ishlatyapti, chunki keyingi bahsda ham boshlovchimizning ham fikrlarida jon bor. Endi bu shunchaki ustunlarni ushlab turish bilan yakunlanmaydi musobaqa. Undan keyin aytib o'tganimizdek, qilich ushlab turish bosqichi bor. Shuning uchun menimcha kuchlarni taqsimlab o'rtacha yaxshi natijalar qayd etishga harakat qilishyapti har bir polvon. Agar mana shu ustunlarni ushlab turishda bor kuchi bilan harakat qilsa, keyingisida juda qiyin bo'ladi. Vazni va bo'yi bo'yicha aynan mazkur musobaqalarda eng baland va eng yirik hisoblangan yana bir sportchimiz hozir mana shu ustunlarni ushlab turish uchun chiqyapti sahnaga. Andrew Blake, Buyuk Britaniya. Andrew ko'rsata oldi bundan avvalgi bosqichlarda nimalarga qodir ekanligini. Ancha xushchaqchaq xarakterga ega sportchi. Qolgan polvonlardan shunisi bilan ajralib turadi. Ancha hazilkash. Bo'ldi, ketdi. Andrew Black uchun vaqt. Hozircha xotirjam, yon tomonlarga qarab qo'yapti. Savol beryapti endi. Xo'yl, xo'yl. Aytdim-ku, hozirgina ta'kidlab o'tganimdek, Andrew Black ancha hazilkash pahlavonlardan biri. Muxlislar emas, shu mutasaddilarga yuzlanyapti. Kechki ovqatni ichida. Men o'sha vaqtgacha ushlab turaman deb. Ko'ramiz. Bu qanchalik haqiqatga yaqin. Mana endi menimcha bilinyapti. Ustunlarning og'irligi baribir vaqt o'tishi bilan qo'llar to'lishni boshlaydi. Lekin ushlab turibdi, foyda qolish kerak. 50 soniya ortda qoldi. Va bo'ldi, tugatdi. Bu qadar ko'p ushlab tura olmadi. Lekin barchani kayfiyatiga kayfiyat bag'ishlab qo'ydi orada. Shart bajarish jarayonida bo'lsa ham, mana shunday hazillarni qilishga ulguryapti. Demak, 59 soniya. Demak do'stlar, endi kutib oling. Barchangizni e'tiboringizni endi qaratishga majburman. Sababi mana shu Strongman Games bo'yicha o'tkazib kelinayotgan musobaqalarda mutlaq g'olib, 2 karra chempion va 3-chi musobaqada ham g'oliblik uchun olg'a ketayotgan eronlik sportchi ishtirokini boshlaydi. Rizo Geytasi, Eron. Bu safar ham bu polvonga juda katta raqobat bo'lishiga qaramay, o'ziga xos tayyorgarligi bor. O'ziga xos shiorlari bor. Har bir bosqichni boshlashdan oldin bosib o'tishi mumkin bo'lgan polvonlardan va u mana shu bosqichda ham hammani hayron qoldirishga harakat qiladi. Treneri
250 kilogramli langarni 13 soniyada 20 metr masofaga tortib bordi. Qoyil qolish kerak bundan oldingi bosqichda. Ko'ramiz endi ustunlarni ushlab turishda qanchalik ishtirok etar ekan. Yigirma soniya o'tdi. 30 soniya. Rizo emotsiyalarini ko'rsatmayapti, pastga qarab olgan. Pahlavonimizni qo'llab-quvvatlab turamiz. Lekin ancha xotirjam turibdi. 30-chi bo'lib ishlaydi. Lekin tabiiy kichik sababli bu strongman o'yinlarida yaxshi natijalarga erishgan. Eksklyuziv ma'lumotni berishdi hozir. Boshlovchi tomonidan berildi, ya'ni eksklyuziv ma'lumot. Rizo yetasi bu safar u qadar katta natija qayd eta olmadi. Qayd etish kerak buni ham. Demak, yetasi Eronda o'tuv uchiruvchilik kasbi bilan baribir shug'ullanar ekan. Lekin uning ko'rsatkichlari sabab u mana shunday turnirlarda ham ishtirok etadi. Albatta, ko'p qirrali insonligini ko'rsatib qo'ydi. Ahlavon Mahmud ruh shod bo'lsin deyapti. Endi musobaqalarimizni birinchisi yakunlandi, keyingisiga birdaniga o'tamiz. Bu demak, do'stlar, qilich ushlab turish mashqi, ya'ni bosqichi boshlanadi hozir. Buni eng ko'p kishi oldida, eng ko'p ushlab turganga ko'p ball beriladi. Bu qilichlarning, ya'ni bosqichning nomi Amir Temur va Jaloliddin Manguberdi qilichlarini ushlab turish deb ataladi. Ularning har biri 14 kilogramdan bo'lgan vaznni tashkil etadi. Kutamiz. Ko'p tanaffus qilmaymiz, birdan qo'llab ketamiz. 5 daqiqa tanaffus beramiz. Buni o'rtaga nimasiga? 5 daqiqalik tanaffus e'lon qilinyapti, do'stlar. Bu yerda juda chiroyli atmosferani ko'rishimiz mumkin. Muxlislardan tashqari o'sha Xivaning mana shu qadimiy binolari ustilarida, hattoki soqchilarni ham ko'rishimiz mumkin. Hammasi o'sha qadimiy atmosferaga kirib olishimiz uchun tashkillashtirilgan va buning uchun albatta tashkilotchilarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ko'rib turibsiz, yuqorida soqchilar ham o'rin olishgan. Albatta, pastda ham insonlarning xavfsizligini ta'minlovchi ichki ishlar xodimlari, Milliy gvardiya xodimlari bu yerda musobaqaning xavfsizligi uchun barchasini amalga oshirishyapti. Do'stlar, bu aytib o'tganimizdek 4-chi xalqaro musobaqa 2019-yili boshlangan va yaxshi an'anani boshlab oldik. 4-chisiga ham yetib keldik. Bu musobaqaga ilk bor tashrif buyurayotgan sportchi, ya'ni pahlavonlar ham bor. Misol uchun o'sha Rizoni aytib o'tdik. U 2 karra mana shu Strongman Games bo'yicha o'tkazilayotgan turnir g'olibi hisoblanadi, lekin debyutantlar ham o'zlarini yomon ko'rsatishmayapti. Ular qatorida albatta bizning ham yurtimiz Sherzodbek Gaynazarov ham bor. U ham birinchi bor mana shu Strongman Games bo'yicha musobaqada ishtirok etishni boshladi. O'ylaymizki, yakunda u sovrindorlar qatoridan o'rin olishadi. Mana turistlarni ham ko'rishimiz mumkin. Aytib o'tdimki, juda qiziqish katta. Rongo Kin, ya'ni Yangi Zelandiyadan tashrif buyurgan pahlavonimiz hozir turistlar bilan, har biri bilan suratga tushyapti. U hozir aslida dam olib, keyingi bosqichga tayyorgarlik ko'rish kerak edi, lekin qoyil qolish kerak. Hech kimni taklifini rad etmayapti. And it's not historically accurate.
Esdalik suratlariga tushib olishyapti muxlislar. Rongo Kin. Yana bir bor musobaqa shartlari eslatib o'tilyapti. Ikki qilishdan iborat bo'ladi ushbu bosqichda, har biri 14 kilogrammdan va ularni pahlavonlar, demak, har ikki qo'llarida ushlab turishlari kerak. Va kim ko'p mana shu vaqtga kim ko'p mana shu shartni bajara olsa, demak, o'sha pahlavonga kerakli reyting ochkolari yoziladi va yakunda bu albatta rol o'ynaydi. Bu yerda nafaqat o'z reporti va telekanali, balki o'sha xorijdan kelgan blogerlar, ommaviy axborot vositalari vakillari, mahalliy, ya'ni jurnalistlar. Bundan tashqari, hozir bilasiz, Xivada juda bir katta tadbirlar, keng ko'lamli yig'ilishlar bo'lib o'tyapti. Islom xalqaro tashkiloti doirasida. Va aynan mana shu tadbirlarga kelgan ommaviy axborot vositalari ham Strongman Games bo'yicha musobaqalarni o'tkazib yuborishmayapti. Ular ham kelib, qo'llab-quvvatlab va o'ziga yarasha lavhalarni tayyorlashyapti. Oz qoldi navbatdagi bosqichga. Polvonlarimiz qilichlarimizni sinab ko'ryapti. Bunda ham texnika zarur, chunki qilichni balandligi 1.5, uzunligi 1.5 metr, shuning uchun buni balansda ushlash uchun ham albatta buni ham texnikasini yodlab olish muhim. Keyingi bahsga tayyorgarlik ko'rishyapti. Fursatdan foydalanib muhim. Bu tadbirlarimizdan ko'zlangan maqsad haqida aytib o'tmoqchi edim. Albatta bu kabi sport turlarini turizm tadbirlarini o'tkazishdan maqsad ushbu polvonlarni ijtimoiy tarmoqlarda, Instagramda, TikTokda, Facebookda 100 minglab, millionlab followerlari bor, kuzatishadi. Ularni har kuni O'zbekiston haqida qo'yayotgan videolari, fotolarini
millionlab marta tomosha qilishadi. Bu esa Xorazmga yana va yana sayyohlarni kelishiga yordam beradi. Albatta bularni yoshlar kuzatadi, chunki sport bilan zallarga boradigan yoshlar bularni ideal sifatida kuzatishgani uchun bizni kelajakda 5 yil 10 yildan keyingi turizm sayyohlarimizni kelishiga erishamiz bu orqali. Va har bir sport turini tanlashda 7 ta sport turini tanlashda aniq bir prinsipga suyanilgan, ya'ni yo bu madaniy merosni targ'ib qilish kerak yoki qaysidir hududimizni. Misol uchun Qo'qon aravasi sporti orqali arava va Qo'qon shahri turizmi targ'ib qilinadi. Sangijumon toshi orqali Navoiy viloyati targ'ib qilinadi. Xiva ustunlari orqali bizda o'ymakorlik san'ati borligi, Xiva masjidi targ'ib qilinadi. Cho'g'irma otish orqali albatta bu teri do'zlik, cho'g'irma bosh kiyimi targ'ib qilinadi. Mo'ynoq langari orqali mo'ynoq targ'ib qilinadi va Orol muammosiga e'tibor qaratiladi. Va qilichlarimizni aytib o'tdim. Bu orqali albatta buyuk tariximiz, buyuk bobolarimiz eslab o'tiladi va turnirimizning nomida ham Pahlavon Mahmudni borligi Xivani piri, Xivadagi asosiy ziyoratgoh Pahlavon Mahmudni tanitish, merosini tanitishga qaratilgan. Demak, har bir harakatimiz albatta Xivaga ko'proq sayyoh kelsin, ko'proq valyuta kelsin, yoshlarimiz ko'proq xorijiy tillarni o'rgansin va turizmimiz orqali xorijda biz haqimizda ko'proq ma'lumot olishsin. Shuning uchun bu turnirimiz o'ylab topilgan. Menga signal berishyapti, o'zi keyingi shartga tayyormiz. Hozir tezda boshlaymiz. Amfiteatrga turistlar bor va pahlavonlarning ikkinchi sharti boshlanish arafasida. Birinchi bosqichda, ya'ni mana shu yerdagi birinchi bosqichda Xiva ustunlarini ushlab turish bo'ldi musobaqada va har bir 2 kilogrammdan bo'lgan ustunlarda eng yaxshi ushlab turgan, ya'ni eng ko'p ushlab turgan pahlavonlar o'ziga xos reyting ochkolarini qo'lga kiritishdi. Mana endi esa ikkinchi bosqichga yetib keldik va ikkinchi bosqichda
Amir Temur hamda Jaloliddin Manguberdi qilichlarini ushlab turish sharti bo'lib o'tadi. Aytib o'tganimizdek, ushbu musobaqada demak 15 dan ziyod mamlakatlardan kelgan 25 ga yaqin pahlavonlar ishtirok etishyapti. Ular orasida albatta o'zbekistonlik Sherzod Gaynazarov ham bor. U birinchi bor ishtirok etayotganiga qaramasdan har bir shartni munosib ravishda, ya'ni raqobatli harakatlari bilan hammani lol qoldiryapti. Endi baribir debyut uchun juda yaxshi natijalar qo'lga kiritildi deb o'ylaymiz. Ayniqsa bundan avvalgi o'sha langar tortish musobaqalarida hozir yana o'zini ko'rdingiz, o'zi Sherzod Gaynazarovning o'zi ishtirok etgan jarayonda o'sha ikkita ustunlarni bir daqiqadan ko'proq ushlab turishga muvaffaq bo'ldi ham yurtimiz. Hozir esa sekin-asta tashkilotchilar tayyorgarlik ko'rishyapti. O'sha ustun ushlab turish musobaqasidan natijalar hisoblanadi va qilich ushlab turishga o'tiladi. Pul mukofotlari albatta qo'yilgan ushbu musobaqaga. Bu ular haqida yana sizni batafsil tanishtirib o'tamiz, chunki mana shu turnir yakuniga yetgach taqdirlash marosimi ham bor. Agar nasib qilsa, uni ham jonli efirda ko'rishimiz mumkin. Oxirgi ko'rsatmalar berib borilyapti. Hozir barcha sportchilar o'sha qilichlarini ushlab ko'tarib ko'rishdi. Baribir tayyorgarlik qilish kerak. Shunchaki chiqib turib o'sha qaysi shart bo'lsa bajarib ketish bu xato. Birinchidan chunki texnikani ham aniqlab olish kerak. Qanday ushaladi, qanday balandlikda ushlab turish kerak va qay tariqa yana uni joyiga qo'yish. Va mana shu narsalarni hisobga olgan holda pahlavonlarimiz o'z ishtiroklarini boshlashadi. Aytib o'tganimdek, bu yerda juda ko'p turistlar yig'ilgan. Aynan bu musobaqa ham O'zbekistonning turistik salohiyatini oshirishga qaratilgan. Mana kuni kecha o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida, ya'ni 50 qal'a tumani Qichqa ko'l bo'yida o'tkazilgan ikkita bosqich ham ana shunga qaratilganidan, ya'ni Qoraqalpog'iston turistik potensialini yanada oshirishga u yerda o'sha qayiq tortish hamda cho'g'irma otish musobaqalari bo'lib o'tdi. Bizga juda ham qiziq bo'lgan shartlardan biri aynan cho'g'irma otish edi, chunki u yerda pahlavonlar o'sha balandlikka, ya'ni ort tomonlari bilan turib 16, 18, 20, 24 kilometrlik cho'g'irmalarni, ya'ni 4,5 metrlik balandlikdan oshirib o'tishi kerak bo'ldi. Va unda kutilganidek shu eronlik Rizo baribir favoritlik maqomini hech kimga bermadi. Va aytib o'tganimdek, boshlovchimiz ham aytib o'tishyapti, ya'ni natijalar hozirda hisoblanib chiqilyapti. Do'stlar, bu 4-chi bor o'tkazilyapti bu musobaqa. Yana bir bor eslatib o'tishga ruxsat berasiz albatta. Va bu galgi musobaqaning nomi biroz o'zgardi, chunki aynan hozir Xivada aytib o'tganimizdek, Islom xalqaro tashkiloti bo'yicha yig'ilishlar va rasmiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Unda vazirlar ham ishtirok etishyapti. Xususan bizning turnirlarimizga ham mutasaddilar tashrif buyurib, aynan mana shu musobaqalarni kuzatib borishyapti. Va o'ylaymizki, yildan yilga bu narsa ommalashib boradi. Bu yil misol uchun 15 davlatdan qatnashgan bo'lsa sportchilar, keyingi yil 20, 25 balki undan ham ko'proq bo'ladigan umiddamiz. Chunki baribir qiziqish ortib boryapti. Chunki aholi ham aynan mana shu musobaqalarni o'sha kuni kecha misol uchun jazirama quyoshda ham bo'lib o'tdi, qayd etish kerak. Buni shunda ham qo'llab-quvvatlab turishdi muxlislar. Demak do'stlar, biz hozir sizlar bilan xayrlashishga majburmiz, chunki efirimizning vaqti cheklangan. Ya'ni musobaqalarni kuzatishda davom etamiz. Men esa navbatni o'sha sportchilarimizga beraman. Face to face sword battle. Of course, this will not be fight. It will be just sword hold. And I would like to welcome on this stage from Tajikistan, Navruz Arapov. Birinchi kurashimiz tojikistonlik polvon bilan. And from Kazakhstan, Arsen Ulfanov. Tojikiston va Qozog'iston vakillari birinchi qilich bellashuvini boshlab berishadi. Qilichlar bir xil. Adolat uchun o'lchovi ham, dizayni ham bir xil qilingan.
Bu qilichni ko'tarib turishni sharti aynan o'sha bandi ko'z darajasida bo'lish kerak. Ko'zdan pastga tushib ketdi. Jax darajasida bo'lish kerak. Undan pastga tushib ketsa yo'q, yutqizgan hisoblanadi. Qo'llab-quvvatlab turamiz. Kim Arsenni, kim Navro'zni, marhamat, ismlarini yoki mamlakat nomini aytib qo'llashlay mumkin. You can support either Tajikistan representative or Kazakhstan. What second? Eshitmayapmiz, qo'llab-quvvatlashni. Ko'ryapsiz, tushirish mumkin emas. Juda og'ir, 14 kg, 1 daqiqadan o'tgandan keyin. Raqib yutqizgandan keyin davom ettirish mumkin, chunki bu sekundlar umumiy musobaqada xizmat qiladi. Navro'z Arabov, 1 daqiqa yu 7 soniya. Barakalla Navro'z. The next couple on the stage, please welcome from India, Yadosh Katoch, and representing Pakistan, Muhammad Nuh. Yana qo'shnilar to'g'ri keldi, Hindiston va Pakistan bellashuvi. 19-yilda Xitoy bilan Yaponiya bellashuvi juda uzoq davom etgan edi. Sportchilarga bevosita bu ham bir motivatsiya. Kim Hindiston, kim Pokiston. Mana hindistonlik muxlislar bor ekan, turistlar bor ekan. There are big support from India. There is a tourist, our guest supporting Satesh. Who is supporting Muhammad? Pakistan. Eshitmayapmiz, qo'llab-quvvatlashlarni. Kim hind kinolarini ko'p ko'radi? Hind kinosi muxlislari yoki Pokiston muxlislari. Hindiston va Pokiston vakillari juda kuchli polvonlar. Very strong athletes. Go on, go on. Nur, you can go on, go on, go on. You still have strength. Bir daqiqa-yu 12 soniya pokistonlik polvonning natijasi. Ko'ryapsizlar, undan keyingidan ko'ra kuchli polvonlarga o'taveradi. The next couple on the stage representing Turkey, Serendin Ozbakchichi. Ozbakchichi janoblari, Turkiya vakili. And representing Uzbekistan. O'zbekiston vakili Sherzodbek. Sherzodbek Gaynazarov. Sherzodbekni videoga olib turinglar, Ilhomjon. Chunki albatta vakillarimiz polvonimizning natijalarini ko'rish kerak, polvonlarimiz uchun
foto, video ham motivatsiya. Jag'izda, jag'izdan tushirmaysiz. Hamza Primov ham strongman, jahon chempioni. Bizi bugun referilarimizdan biri Sherzod Beyni tarbiyalaganlar. Ruchkasini ushlab oling Sherzod Bey. Ikkita ruchka ushlash kerak, ikkita qo'l bilan. O'zbekiston vakilini qo'llab turamiz. Turkiya vakilini qo'llovchilar marhamat. O'zbekiston vakili Sherzod Bey. Sadriddin Baxchachi Turkiya vakili. Barakalla Sherzod. Bravo Uzbekistan. Juda yaxshi natija ko'rsatdi Sherzod Bek. 1 minut 32 soniya. Hozircha rekord. Barakalla Sherzod Bek. Albatta bizni g'ururlantiradi strongmenlarimiz natijasi. Sherzod Bek bu sohada yangi, yosh. Bu yigitni hali bir necha yil yulduzli yuqori natijalar kutadi. Strongman formati O'zbekiston uchun nisbatan yangi. Hamza Primov, G'iyosiddin Ahmedovdan keyin keyingi avlod strongmanlar yetishib chiqyapti. Xudo xohlasa keyingi turnirlarda Xorazm vakillarini ham kutib qolamiz. Xorazmda ham juda ko'p polvonlar chiqqan. Pahlavon Mahmud albatta izdoshlari bo'lish kerak. And next couple here on the stage representing Czech Republic, Lukáš Svoboda. Keyingi polvonimiz chexiyalik Lukáš Svoboda. And from New Zealand, Rongo Keen. Yangi Zelandiyadan Rongoni Lukasga qarshi qo'yishdi. Hozir ko'ramiz, juda qiziq bellashuv bo'ladi, chunki bu ikkita polvon juda jismoniy jihatdan juda baquvvat. Bu yerda faqat emotsiya asosiy rol o'ynaydi. Rongo Yangi Zelandiyaning eng kuchli polvoni hisoblanadi va mamlakatida yoshlarni maktablarda sog'lom turmushlariga qo'llab-quvvatlaydigan motivator hisoblanadi. Zeriktilaringmi? Qo'llovlaring eshitilmayapti. Yeah.
50 seconds. One minute. One minute and 20 seconds. One minute 40 seconds. Wrong again. Let's set the record of the night. Go! Wrong goal! Ron, go! Ron, go! Ron, go! Ron, go! Ron, go! Ron, go! Good job! Good job, Ron, go! What a challenge! What a strong man! Ajoyib natija Rongo doimgidek tadbirimizni bezab beradi nafaqat polvonlik bilan balki tomoshabinlar uchun ham strongman o'yinlarini go'zal chiqishiga sababchi bo'ladi. Natijani taxmin qilganlar bormi? Qancha ko'tardi? 2 minut 13 soniya. 2 minutes 13 seconds. The next couple on this stage is representing Latvia, Maris Kribilis. Latvia vakili Maris, kichkina jussali, lekin juda juda kuchli polvonimiz. And representing Australia, Macaulay Tinker. Macaulayga qarshi bir-biridan 50 kilogramga farq qiladigan polvonlar, lekin texnikani kuchi, muskullarni albatta, gavdaga bog'liq emasligini bir misoli, lekin Macaulay ham juda kuchli polvon, juda kuchli. Avvalgi turnirimizda Chorvoq Challenge'da birinchi o'rinni olgan Farhod turniri g'olibi polvon. Referee time. Macaulay. 15 seconds. Australia vakili va Latvia vakili. Maris yoki Macaulay, kim tarafdasiz? Maris qo'llab-quvvatlovchilarni eshityapman. 30 seconds. Macaulayni qo'llab-quvvatlovchilar. Yana ikkita juftimiz qoldi. 50 seconds. 50 soniya. Polvonlarimiz ushlab turibdi qilishni. To'pponcha polvonni ko'ryapsiz. Kichkina bo'lishiga qaramay, juda irodali. 1 minute. Macaulay. Maris, straighten your shoulder. 1 minute, 20 seconds. 1 daqiqa, 20 soniya. Maris, barakalla. Good job, Maris. Incredible performance. Macaulay, careful, careful. With the sword. Macaulay, bu safar ham g'olib bo'ldi. Hozir ikkitagina juftlik qoldi xolos. We have two more pairs. Eng hayajonli va eng qiziq bellashuvlarga yetib keldik. Who's the next? Ladies and gentlemen, please welcome on this stage Modestas Strukus, Lithuania,
and Muhammad Tokamadov, Kyrgyzstan. Litva va Qirg'iziston vakili. Juda kuchli polvonlar. Demak, natijalari bo'yicha hozir bu kamida 2-chi, 3-chi o'rin uchun kurashadigan polvonlar. Qirg'izistonlik sportchi Muhammad Alini qo'llab-quvvatlovchilar. Litvalik polvonni qo'llab-quvvatlovchilar. Thirty-five seconds. Ali deb qo'llab-quvvatlaganlar qani? 50 seconds. One minute. Ali. Bir daqiqa yo 20 soniya. Muhammad Ali oxirigacha. Yengilish yo'q. Shu bilan bellashuvimiz yakunlanadi. Natijalari juda yuqori. Oxirigacha. Qirg'iziston vakili. Litva vakili. Muhammad Ali oxirigacha. Fokus, fokus. Barakalla Muhammad Ali. Juda ajoyib natija. Litva vakili juda irodali natija ko'rsatyapti. 2 minutes. 2 daqiqa. Qo'llaymiz, qo'llaymiz. Qoyil. Bravo, bravo. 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 Ko'ryapsiz polvonlar, o'zi ko'targanga nisbatan raqibga agarda 100-100 bo'lsa, qo'shimcha kuch keladi. Endi ko'ryapsiz, bizi eng kalta bo'yli kichkina yigitchalarimiz kelishyapti. 180 kilolik. Modesta Strukus showed 2 minutes 4 seconds. Bu Shotlandiya va Eron vakili. And now on the stage. Now on the stage, two leaders of this competition representing Iran. Reza Geytasi. Birinchi va ikkinchi o'rin hal bo'ladi. Hozirgi qo'llab-quvvatlashingizga qarab kim necha ming dollar olishi aniq bo'ladi. Chempionatimizni 4-chi pahlavon Mahmud o'yinini g'olibi aniq bo'ladi. And representing Great Britain, Andrew Black. Andrew Black. Juda uzoq mamlakatdan tashrif buyurdi. This is the final battle of this whole championship. Eng kuchli bellashuv, eng hayajonli bellashuv. NG'ni qo'llab-quvvatlovchilar NG deb baqirishlar mumkin. Reza polvonni 15 soniya. Eng hayajonli. Forty-five seconds.
Andy Black va Reza G'itasi. 1 minute. Rongo Kinni rekordini yangilay olishadimikan bu polvonlar? Andy. Andy. Wow. Reza Pahlavon. Bir daqiqa yu 25 soniya. Reza Pahlavon. Eron. Eron vakili. Pahlavon Mahmud. Qo'llab quvvatlaymiz. Eng oxirgi natija, eng oxirgi. Qoyil. Bir daqiqa yu 50 soniya. 51, 1 daqiqa 51. Vah, polvonlarimizni qarang. Sport ana bir-birini hurmat qilishdan iborat bo'ladi. Reza Pahlavon bu safar ham raqibini yengdi. Albatta, eronlik polvonimizga doimo qoyil qolish kerak. Lekin menimcha bu turnirda ayniqsa Rongo Kinni natijasini hech kim yangilay olmadi. Bizga 2 daqiqa berasizlar, natijalarni e'lon qilamiz. Demak, hozir 3 daqiqa natijalarni hisoblab e'lon qilishga o'tamiz va san'atkorlarimizni sahnaga taklif qilamiz. Ketib qolmanglar. Hozir sovg'alarni topshirish, qimmatbaho sovg'alarni topshirish va natijalarni 4-chi Islom hamkorlik tashkiloti ochiq chempionati g'olibini, g'oliblarini bilib olamiz. In 3 minutes there will be final calculation on the results and there is another cultural event performance and then we will know the winners of the 4th World Strongman Pahlavon Mahmud Strongman Games OIC Open Championship in Khiva. Hozir natijalar e'lon qilinib, yuqori martabali mehmonlarimiz mukofotni topshirgunigacha Xorazmni hammamiz sevgan narsasi va albatta san'ati. Aynan san'atkorlarimizga navbat beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Assalomu alaykum, yurtimiz mehmonlari. Musobaqaga dunyo bo'ylab tashrif buyurgan aziz polvonlar. Good evening, dear ladies and gentlemen. Siz azizlarga yaxshi kayfiyat ulashish maqsadida navbatni chiroyli kuy-qo'shiqlarga taqdim etamiz. Xorazmcha kuy-qo'shiqlar jarang sochadi. Xushovoz xonanda Ortiqbek Davletov kuylaydi. Marhamat. Kuylasam nadalın ala Yipsam olup hapa o menden eyna İşkinde kuylasam nadalın ala Yipsam olup hapa o menden eyna Sende ev yok cihanan yüzlerin yaman Sende ev yok cihanan yüzlerin yaman yaman Kara gözlerinden el aman aman Ey kara gözlerinden el aman aman
yumukşum nice anımı algan. Ben bu küylere oylara salgan. Akım nukşum nice anımı algan. Bir baksa öldürmeyin kuyuşu güman. Bir baksa öldürmeyin kuyuşu güman güman. Kara yüzlerinden el aman aman. Ey kara yüzlerinden el aman aman. Demirgen deminde kalkılıp duyuyor. Nigahın okuna bulup dinişim. Demirgen deminde kalkılıp duyuyor. Nigahın okuna bulup dinişim. Pekanlı tığında kemine kurban. Pekanlı tığında kemine kurban, kurban. Kara gözlerinden el aman aman. Ey kara gözlerinden el aman aman. Kaddini eylegen keman keman. Kara gözlerinden el aman aman. Ey kara gözlerinden el aman aman. Sende ey büyük cenan gözlerin yaman. Sende ey büyük cenan gözlerin yaman yaman. Kara gözlerinden el aman aman. Ey kara gözlerinden el aman aman. Kara gözlerinden el aman aman. Düşlerimde gözüm açsam onlarımda yetemem de yakalarımı yakma yakma dur. Kıstanma koy şaşma şaşma kaynağın din daşma daşma aklından an çaşma çaşma yakalarımı dur dur. Uflağın din düşlerimde gözüm açsam onlarımda yetemem de yakalarımı yakma yakma dur. Kıstanma koy şaşma şaşma kaynağın din daşma daşma aklından an çaşma çaşma yaka verme dur dur yakma yakma dur dur yakma yakma maşinından düş düş gitme gitme yakma yakma dur dur yakma yakma maşinından düş düş gitme gitme. Kaş kapakın üye verme, dünçekinle duya verme. Gözyaş döküp göğe verme, yakma yakma dur. Kaş kapakın üye verme, dünçekinle duya verme. Gözyaş döküp göğe verme, yakma yakma dur. Sensiz yürek eda bular, iş yolunda geda bular. İnsan mızkı hata bular, yakma yakma dur. Yakma yakma dur dur yakma yakma maşininden düş düş gitme gitme yakma yakma dur dur yakma yakma maşininden düş düş gitme gitme. Yakma, yakma, düş düş gitme gitme. Yakma, yakma.
Ortiqbek Davletov, rahmat. Sahnaga xonanda Islombek Karimovni taklif etamiz. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum.
gizlanır kanım ortamı. Canımı içinde canım ortamı. Sivemem gizlanır kanım ortamı. Rahmat. Davom etamiz. Sahnaga xushovoz xonanda Yusufboy Jabborovni taklif etamiz. Marhamat. Hammani tabriklaymiz. Marhamat. Yangi qo'shig'imiz bilan davom etamiz. Bemal o'ynab yubotamiz. Marhamat. Aytadigan turib. Bir. Nihoyat juri hay'at a'zolari barcha natijalarni e'lon qilishdi. Endi polvonlarimizni tabriklash va mukofotlash uchun hurmatli mehmonlarimizni taklif etamiz sahnaga. Avvalo bevosita iqtisodiy hamkorlik tashkiloti rahbari Xusrav Nosiriyni sahnaga taklif qilsak-da, ular bilan birgalikda O'zbekiston ekologiya, atrof-muhit va iqlim o'zgarishi vazirligi rahbari
Aziz Abduqahharovichni ham birgalikda taklif qilamiz. Ular bilan birgalikda World Strongman Federation tashkiloti prezidenti Ravshan Jo'rayev uchalari g'oliblarimizga mukofotlarni taqdim etishadi. Va birdaniga polvonlarimizni ham sahnaga chaqiramiz. Mikrofonni qarab beringlar. Mehmonlarimizni tadbirga tabrik nutqi bilan boshlab beramiz. Marhamat, olqishlab qo'yamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? As a representative of the Economic Cooperation Organization, first of all, I would like to thank the government of the Republic of Uzbekistan for this kind invitation to celebrate and to join you all nice people, good people of Khwarezm and Khiva to celebrate the occasion of proclamation of Khiva as a tourist capital of the entire Islamic world. And I'm happy and I'm proud to be here with you. This Pahlavon Mahmud Strongman Games. All of us have witnessed our Pahlavons, our strongmen. Now it's okay. So I think microphone is telling me that you should be short and sweet. I would like not to continue longer. And would like to invite the host, our distinguished Minister of Ecology, Mr. Aziz Abduqahharovich, to say a few words. Thank you. Thank you very much, Secretary General. And we really appreciate your participation in a very important event. Today we hosted 12th Islamic Conference of Ministers of Tourism of Islamic Organization, Cooperation Organization, and today also we're celebrating some very nice event. We're celebrating the power of our strongmen in ancient city of Khiva. Assalamu alaikum, hurmatli Hurmatli mehmonlarimiz, avvalambor hurmatli Xusrov Noziriy janoblarga o'zimizni rahmatimizni va minnatdorligimizni bildirmoqchimiz. Mana bugun Xiva shahrida juda ham bir muhim tadbir bo'lib o'tmoqda, yaxshi bilasizlar. Xiva shahri islom dunyosining turizm poytaxti deb e'lon qilindi. Tabriklaymiz. Va shu munosabati bilan mana bugun 57 ta davlatdan turizm sohasini rahbarlari Xiva shahrida yig'ilib shu turizmni kelajagini muhokama qilishdi va shu bilan birgalikda mana hammamiz bugun juda ham bir go'zal tadbirda qatnashmoqdamiz. Pahlavon Mahmud turnirining 4-chi marotaba o'tkazilmoqda. Mana bugun chamamda necha davlat va 16 ta davlatdan eng kuchli polvonlar Xivada yig'ilishdi va yaqin orada biz kim g'olib bo'lganini ham aniqlaymiz va shu munosabat bilan albatta tashkilotchilarni Xiva shahri hokimligi, Xorazm viloyat hokimligi, mana bizni turizm qo'mitamiz, ekologiya vazirligi, albatta bizni ko'p yillik hamkorimiz bu UzReport va Cypro Group kompaniyalari bilan
va albatta bizni hamkorimiz bu Strongman federatsiyasini ularga rahmat deymiz, minnatdorligimizni bildiramiz va o'ylashimcha ananaga aylangan bu tadbirni biz keyingi yillarda ham davom ettiramiz va hammalaringizga sog'lik salomatlik tilab qo'ygan holda rahmat deymiz. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Yana bir bor hammalaringizni Strongman federatsiyasi nomidan bu yerda ko'rib turganimdan xursandman. Xush kelibsizlar deymiz. Xiva mana Pahlavon Mahmud tug'ilgan shahar, Polvon shahar. Bu Polvon shahrida har yili yildan yilga qatnashadigan polvonlarning soni ko'payaversin, ularning orasida jiddiy konkurrensiya ham bo'laversin. Hamma polvonlarga dunyo bo'yicha xush kelibsizlar Xivaga deymiz. Rahmat. We welcome to the stage Sergey to announce the results and also the athletes. I would like to invite all referees on the stage to thank them for their work. Juda og'ir ish referilik hay'at nimasi bevosita Ukrainadan Sergey, O'zbekistondan Hamza Primov va Avstraliyadan Jeremy Hawk. It was a really, really, really intensive competition and very good tournament. Timur, would you be so kind to translate, please? We would like to thank our organizers for this event of strength. Avvalo, bu tadbirni amalga oshirishga yordam bergan barcha O'zbekiston tarafdan davlat tashkilotlarini minnatdorchilik bildiramiz. And it's time to say who is the strongest people of this competition. Va eng kuchli polvonlarning nomlarini birma-bir aytsak hozir. Bronze medal and third place at the Pahlavon Mahmud Strongman Games went to Lithuania to Modestas Strukus. Litva vakili 3-chi o'rin, bronza medalini qo'lga kiritdi Modestas. Sahnaga taklif etamiz. Olqishlaymiz Modestasil. Litva vakili birinchi bor Xivaga tashrif buyuryapti. Birinchi marta. $1000 pul mukofoti Modestasga taqdim etiladi. Congratulations Modestas. Second place and silver medal. Please welcome representing Kyrgyzstan. Kumush medal Muhammad Ali'ga Kyrgyzstan vakili. Barakalla. Muhammad Ali ikinci bor Xivadagi turnirda ishtirok etyapti. Muhammad Ali'nin yoshi 19 yoshda. Endigina boshlagan strongman. 19 years old strongman from Kyrgyzstan. Barakalla Muhammad Ali. $3000 pul mukofoti bilan taqdirlanadi. Va turnirimizni eng asosiy g'olibi Sergey. And the champion of 2024 Pahlavat Mahmud Strongman Games, representing Islamic Republic of Iran, please welcome Riza Geytasi with the gold medal. Islom hamkorlik tashkiloti ochiq chempionati 4-chi strongman o'yinlari g'olibi Riza Geytasi, Iron. Eronlik polvonimiz. Qani, qani, qani olqishlar. Eron vakilini olqishlaymiz. Eng yuqori sovrin
va chempionatimiz mutlaq g'olibi Pahlavon Mahmud o'yinlarining 3 karra chempioni hakamlarimiz tabriklaymiz barchani Maqsud usta siz ham foto uchun chiqsangiz bo'ladi talabangizni yutug'ini albatta vazirlar bilan yuqori martabali mehmonlar bilan birga tarixda qoldirishingiz kerak Maqsud usta trener va bugungi g'alabani ortidagi asosiy odamlardan biri barakalla endi sahnaga barcha sportchilarni taklif etamiz grup foto uchun all strong men we invite you to the stage Rongo Arse Makalay All the strong men, please to the stage. You also have the yeah, sportsmen carrying their flags, Turkey's flag, Latvia's flag, New Zealand's flag. Polvonlarimiz. Andy Black, Pakistan, Hindiston vakillari. Grup fotosiga taklif etamiz. Navruz, tabriklayman. Barakalla, ajoyib chiqish. Замечательное выступление. Barchani endi umumiy fotoga taklif etamiz. Guys, we have medal for everyone, for all participants.
silver and bronze to have a special photo session. Muhammad Ali, sahnadan ketib qolmaysiz. Birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin uchun foto sessiya bo'lar ekan. Thank you.